bu yerdeki anteler. Kanı hatun? Adı anteler. Bu oraya dönüşü çıralıyor. Kürgen, prezent gelişigi. Kanı ki ne? Kanı da böylesin. İyi? Antelerimiz yükürü af geçiş yaptı mı? İyi? Vay. Kanı antelerimiz. Antelerim tabi ilacı. Vay bak ekilgen arçalarla karıyla. Vay. Vay güller. Vay. Vay hamasın tuvalde ile köpüp bu işkene kendin. Vay şermende açılık. İndirme kılamız. Kim de gün adam buldu. Ama ne usta doldurlar kârlap oluşu yatık etti. Assalamualaikum, hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilar. Men shahar hokimi Haydarov Bahromjon Nasirbayevichman. Mana shu video lavhamda xalq ko'rib, joyiga kelib, mana ko'rgan bo'lsangiz, mana shu manzarali daraxtlar joyida turibdi. Ular parvarishlab suv quyib bormoqda. Bugungi kunda Andijon shahrini bilasizlar, juda katta kengligini, juda ko'p ko'chalar bo'lgani uchun barcha ko'chalarda mana shunaqa manzarali daraxtlar ekib boramiz. Chunki bu aholini kayfiyatiga kayfiyat qo'shib boradi. Buni 24 soat bu daraxtlarni parvarishlash kerak, sababi qurigan joylarni olib boshqatdan ekamiz. Bu protseslar doimiy, kunlik nimada bo'lib boradi. Endi hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilar, prezidentimizni kelishini bu bilan bog'lash noto'g'ri deb o'ylayman. Sababi bugungi kunda muhtaram prezidentimizni kelishi boshqacha Andijonga bitta katta baxt olib keldi. Birinchidan yillar davomida bizni orzumiz bo'lgan narsani amalga oshirib berdi. Birinchisi bu. Bilasizlar, Andijon o'ta zich xalqimiz juda ko'pchilik uyga muhtoj. Mana yangi Andijonni qurishi. 411 ming aholimizni mana shu ko'chirishimiz mumkin. Bundan tashqari mana shu Bobur shohda es shaharimizda yangi shaharga qo'shish bo'yicha ko'prik qurilishi. Bu ham tarix bo'ladi. Bundan tashqari har bir xonadonga 400 milliardlab mablag' ijtimoiy iqtisodiy nimasini yaxshilash uchun prezidentimiz tomonidan mablag'lar ajratib berdi. Kelinglar hurmatli andijonliklar. Mana shu Andijonimizni, viloyatimizni, Andijon shahrini birgalikda obod qilaylik.